Akalar, siz bilan biz ota bobolarimiz atan aytib faxrlanadigan insonlar. Faqat taassuf, biz sportchilarga, aktyorlarga yoki bo'lmasa futbolistlarga taqlid qiladigan bo'lib ketdik. Bizni kimligimizni unuttirib olishdi. O'sha internetda yoki boshqa narsani ochib turib, tariximiz o'rgatadigan narsalar emas, prikollarni ko'radigan bo'lib ketdik. 6 ta prikolni ko'radi, yotib uxlaydi. Endi kim bo'lsin bu? Endi kim bo'lsin bu? Ümmetimiz tarihinde ulug insanların isimleri var. Ular ne fakat bu ümmetinin tarihinde, belki bütün insaniyetin tarihinde özlerinin izlerini kazmışken. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, uzatın sahabeleri, halifeler, hakimler, sultanlar. Hazırda Müslüman yaşları bana şu ulularımızın hayatını okup örgenişlikleri ne kadar muhtaç. Ana şu ulularımızın kimliğini, nima ishlarni qilishganini bilishmaydi ko'pchiligimiz. Bilganlari ham ma'lumoti juda ham oz. Imom Ja'far as-Sodiq, Imom Buxoriy, Ibn Sino, Imom Roziy, Imom G'azzoliy, Farobiy. Bu ulug'larimizni ko'pchiligimiz faqat atini bilamiz. Qilgan ishlari, qoldirgan bir meroslari haqida xabarimiz yo'q desa yarashmagan bo'lamiz ko'pchiligimiz. Endi mana shu ismi zikr qilingan kishilardan tashqari yana bir ulug' ajdodlarimiz borki, hatto ismlarini ham eshitmagandir biz ayrimlarini. Ular Yusuf ibn Tashafiy, Abdul Qodir Jiloniy, Fuzayl ibn Iyos, Imom Avzoiy. Bu ulug'larimizning ismlari, bu ulug'larimizning qilgan ishlari va martabalari yuqorida ismimiz zikr qilinganlardan kammas, ulug'ligi ozmas. Bu ulug'larimizning siyratlarini, bosib o'tgan yo'llarini o'rganishimiz orqali ularni shu ulug'likka olib chiqqan shu martabaga ko'targan yo'lni qanday bo'lganligini bilib olamiz. Birodarlar, siz bilan biz ummatimiz insoniyatda tarixida bir muddat, bir necha asrlar peshqadam bo'ldi, ilg'or bo'ldi, ummatlarda imomi bo'ldi. Darslarimizdan ko'zlagan maqsadimiz mana shu ulug'larimizning hayotini o'rganib, yoshlarimizga tanishtirishlikki, shu o'rgangan ilmlari tufayli yana ummat takror ulug'likka qarab intilsin va boshqa ummatlarga peshvo imom bo'lsin. Shuning uchun bu darslarimizni Asrorul Ulama, ulug'larning sirlari deb nomlasak to'g'ri bo'ladi. Mana shu sirlarga siz bilan biz shu kunda birodarlar juda ham bir muhtoj bo'lib turibmiz. Ummatimiz ulug'likni barpo qilgan, insoniyatga peshqadam imom bo'lgan ummat edi. Lekin ta'assuf keyingi asrlarda birodarlar bu ummatlarning orasida orqada qolib ketdik. Orqada qolib ketdikki, ana shu adashlikda uzoq bo'ldik. Musulmonlarning ayrimlari tushkunlikka tushdi. Hatto ayrim boshliqlar, yozuvchilar, shoirlar, siyosatchilar yechim tariqasida falon millatga bir ergashlikda taqlid qildi. Aytishdiki, agar siyosatimizda falon mamlakatda ish tutsak, agar iqtisodimizda falon davlatga o'xshagan bir ish tutsak, yoki bo'lmasam ilm fanda anov yurtga o'xshasa bo'lar edi deb turib taqlid yo'lini taklif qilishyapti. Lekin birodarlar, hayhot, muqallid xalq, boshqalarga taqlid qiladigan ummat hech qachon o'g'rilikka yuksalikka yetmaydi. Boshqalarning yo'lini o'ziga yo'l deb qabul qilgan, ergashgan, ularga tobe bo'lgan, o'zini mustaqil yo'liga ega bo'lmagan xalq hech qachon ilg'or bo'lmaydi, hech qachon peshqadam bo'lmaydi. Lekin ta'assuf, hozir shunaqa bo'lib qoldik. Keyin ishimizda kimlargadir o'xshayapmiz. Yurish turishimizda kimlargadir taqlid qilyapmiz. Biz o'zimiz tomirini yo'qotib qo'ygan bir ko'katga o'xshab qoldik. Shabada qayoqqa puydasa shu yoqqa ketadigan bo'lib qoldik, akalar, ukalar. Bu yo'l bilan birodarlar, vatanda azizligi, ummatning ulug'ligiga hech qachon yeta olmaymiz, erisha olmaymiz. Ummat uchun faxrni, azizlikni, yuksaklikni, peshqadamlikni shu elda ichidan chiqqan insonlar paydo qiladi. U shunday insonlar bo'ladiki, shu paytgacha hech kim qilmagan ishni qiladi. Yangi narsani olib keladi va mana shu yangi narsa bilan ummatini, xalqini ko'taradi. Agar shu yo'lda ushlasak, o'sha ajdodlarimiz qoldirgan merosni mahkam ushlasak, shunda xuddi avval bo'lganidek ummatlarning imomiga peshvosiga aylanamiz. Avvalambor siz bilan biz ummat sifatida mana shu peshqadamlikka yetishdik imkoniyatimiz ekanligiga ishonishligimiz kerak. Chunki ishonmasak hech qachon bu narsaga yeta olmaymiz.
Siz bilan bizi ota babalarımız, ajdatlarımız, bütün insoniyatga ustoz bo'lgan odamlar. O'shalarda qon tomirlarda oqqan qon siz bilan bizni tomirlarimizni oqayapti. Faqat buni ko'tarish kerak, parvarish qilish kerak, tarbiya qilish kerak, yo'l ochishlik kerak. Qachongacha bu ummat tamom ummatlar orqasida yuradi? Taqlid yo'lini tanladingmi? İlim ma'rifatni esdan chiqardingmi? Pul bo'lsa bo'ldi, tushuncha kallamizga kirib qoldimi? Lekin birodarlar, siz bilan biz ota-bobolarimiz bunaqa bo'lgan emas. Biz ana shularga qaytishimiz kerak, ularni tutgan yo'lni olishimiz kerak o'zimizga. Bizi qo'limizda kitob bor, sunnat bor birodarlar. Bu darslarimiz orqali birodarlar, avvalo tariximizda yashab o'tgan buyuk insonlarning shaxsiyatlarini o'qib o'rganamiz. Bu shunday bir ulug' siymolarki, tarixda ular o'zlarini ismlarini 3 million qilib yozib ketishdi. Ummatini, xalqini yükseklikka yetaklamoqchi bo'lgan, boshlamoqchi bo'lgan yigit va qizlarga ibrat bo'ladigan ajdodlarimiz. Seni otang mana qanday odam edi, sen mana bunday odamlarning bolalarisan desa, bilasizmi, faxrlanasiz. Akalar, siz bilan biz ota-bobolarimiz atan aytib faxrlanadigan insonlar. Faqat ta'assuf, biz sportchilarga, aktyorlarga yoki bo'lmasam futbolistlarga taqlid qiladigan bo'lib ketdik. Bizi kimligimizni unuttirib yuborishdi. O'sha internetda yoki boshqa narsani ochib turib tariximiz o'rgatadigan narsalar emas, prikollarni ko'radigan bo'lib ketdik. 6 ta prikolni ko'radi, yotib uxlaydi. Endi kim bo'lsin bu? Endi kim bo'lsin bu? Toki hozirgi kundagi yoshlarimiz birodarlar o'zlariga kimlarni ibrat, kimlarni namuna ekanligini aniqlab bilib olsin. O'ziga kumirni belgilab olsin. Ana shunday bir ulug' kishilarni meni ham farzandlarim ichidan chiqsin deydigan ota-onalar nima ish qilishligi kerak? Farzandlarini tarbiyasida qanday yo'l tutishlik kerak? Bu darslar shu narsani siz bilan bizga o'rgatadi. Demak, bu darslarimiz faqatgina qissalardan iborat dars emas. Darsimizdan maqsad ummat uchun, xususan yoshlar uchun ibratni paydo qilish, qanoatni kuchaytirish. Darsimizni eshitib turgan birodarlarimizga e'tiborni nimaga qaratish kerak? Shu narsani sizlar bilan bizga birodarlar bu darslar inshaalloh ta'lim beradi. Biz bu darslarimiz orqali ulug' bobokalonlarimizni tarixini bir o'qib qo'yishlikni maqsad qilganimiz yo'q. Maqsad shularda hayotidan o'zimizga nima qilish, xulosalarni olishlik. Ularni shu ulug'likka yetilgan sirlarni o'rganishlik. Biz ularni siyratini o'qib tahlil qilamiz. Ularni shu yuksaklikka nima olib chiqdi? To'satdan ulug' inson bo'lib qoldimi ular? Yoki o'z-o'zidan paydo bo'lgan shart-sharoitning bir natijasimi? To'satdan bo'lib qoladimi shunday narsa? Yoki ularni tarbiya qilgan ota-onalarimi? Yoki boshqa vositalarmi? Shuni sababini qidiramiz. Faras qiling, pochkasi oladigan odamlar eshitishdi. Palonchi deydi, pochkasini 100% davolatibdi deydi. Desa, avtomatikki pochkasi kasallar nima qiladi? O'sha g'ami bor odam istab boradi. Nima qildingiz? Qana qildingiz? Bizga ham o'rgating deydi. Biz akalar hozirgi tushkunlikdan, ummatda hozirgi bir tushkun holatidan olib chiqishlik uchun shu ummatni ko'targan insonlarda hayotini o'rganishimiz kerak. Nimalar qilishadi ular? Bu insonlarda hayotisi bilan bizga nimani o'rgatadi? Yoki ularni mana shu bir ulug'likka yetaklagan manhaj, dastur, programma bormi? Biz tahlil qilamiz, shu narsani o'zimizga xulosa qilib olamiz. Hamda mana shu dasturni Asrorul Uzoma, ulug'larning sirlari deb nomlaymiz. Bu darsimizni tartibini, uslubini mana qisqacha bir o'qib berishga harakat qilaman. Mana shu sirlarni o'rganishlikda biz darsimizni 4 qismga bo'lsak bo'ladi. Ya'ni 4 ta bosqich. Har bir bosqichda 4 tadan band bor birodarlar. Ja'far as-Sodiq, Imom Buxoriy, Ibn Sino, Farobi. Bu insonlarni o'z-o'zidan tasodifan paydo bo'lib qolgan desak, albatta xato qilgan bo'lamiz.